Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Zala ya bo'lmasa girganlaringizda konkret fabrichniy Korolevskiy divan kreslo qarab bilgan bo'lsangizlar, shu modelimizni tavsiya beramiz. Bu naborimiz 100% g'ozdan ishlangan bo'ladi. Hamma joylari, fasad qismidagi naqshlari, noshkalari, arka noshkalari, karkazlari hamma yeri 100% yong'oqdan chiqqan bo'ladi. Ishlanishini ko'rib, bahosini baribir olasizlar. Perlamotrli kraskalar stolga kelsak, buni noshkasi g'oz, ustki qismi shpondan chiqqan bo'ladi. Yaldirab shuning bogat vid berib turadi. Kimga qiziq bo'lsa, kelaverasizlar, xudo xolasa har xil rasvetkasini olib bersak bo'ladi. Buni oreh rangi bor, jemchug rangi bor. Shampanini chomli rang bo'lmasa, ochiq rangdan urdirib zakaz etib olib bersak bo'ladi. Bemalol material rangini o'zgartirib zakaz etsangiz bo'ladi. Mana kofe tablelar ham bo'ladi.